Xo'p, do'stlarimiz, o'rmoqchilarimiz, siyomkalarimiz davom ettiramiz albatta. Mana bu Nexia'dan akaxonimizdan o'tdi. Ma'lumot olib berishga harakat qilaman. Oq suyutda turgan Nexia 2 avtomashinamiz. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bezovta qilmayapmanmi? Aka, mashinamiz yili necha bo'lsa ekan? 2016. Oq suyutda. Metan gazimiz bor. 4 ta bo'lon yangi. Akkumulyator ham yangi o'rnatilgan. Sons gibrid. Antifrizda. Hop, narsalarimiz 2007 necha aka? 16. 2016 ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinam o'zlar ko'rib turganlar, mashinamiz holati idealni. Nexia 2 qiziquvchilar bo'lsa, ma'lumot olib beraman, bemalol telefon qilishib, ham avtomashina xarid qilishingiz mumkin. Aka, qancha so'rayapsiz? 65 so'rayapsiz. Kelishib beramiz, ha? Savdomiz qanchalar bilan bitadi, aka? 60 dan o'tsa beraveramiz. 60 dan malani beramiz. 60 dan pastiga yo'q. Variantlarimiz ham bormi, aka? Moshin barter, vikup yo'q. Faqat naqd. Pul yetmagan ozgina kutamiz mi yig'ishguncha? Bir hafta 10 kun, 15 kungacha kutamiz, to'g'rimi? Dokumentlar qanday bo'ladi, aka? Dokumentlar hammasi. Muammo bo'lmaydi. Pul shuna sanaydi, dokument qila olaversin. Hozir generalni qilsin, hozir ijara qilsin. Moshin nomimizda. Tirikchilik? Yo'q. Nomimizda dehqonchilik, aka. Aka, moshin o'zlarining nomida 2016 ishlab chiqqan. Proyekt qancha desiz, aka? 86. 86 halol yurgani. Ustidan olib kelib, moshin bemalol ko'ra olish mumkin, to'g'rimi? Salon ko'rsataman, aka, keyin telefon nomerini berasiz, aka. Qo'y bo'ladi. Qolgan ma'lumotlar telefon olishingiz mumkin. 2016 ishlab chiqqan avtomashinamiz. Shumkamiz yo'q. Mashinamiz holati yaxshi holatga turib, o'zlar ko'rib etganlaringizdek. Mana probek 86 ming. Tarbida qismimiz hammasi yaxshi. Avtoskolotlarimiz zo'r. Chexol poli qilingan malibu. Skotchdan o'rnatilgan barimiz bor. Olmishdan balaga telefon qilishingiz mumkin o'rmoqchilarimiz. 2016 ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinamiz. Orqalar bo'yimiz tonirovka, yonlar bo'yimiz tonirovka ekan. Agarda bagaj xonalarini ko'rsatamizmi? Hop, bagaj xonamiz to'la ekan. Xo'p, zapaska, damkrat, balon kluch, hammasi bor, beramiz. To'g'rimi? Kraskamiz rodnoy. To'g'ri. Telefon nomerni qoldiringlar aka. 97lik 558 necha 57 55, ha? Ismingizni ham aytaveringlar akajon. Kamol aka, telefon qilib Nexia 2 haqida ma'lumot olishingiz mumkin. 2016 ishlab chiqarilgan 86 probek Nexia 2 avtomashinamiz. Bizda yana albatta davom ettiramiz o'rmoqchilarimiz. Yana Nexia 2 lardan so'rab o'tamiz o'rmoqchilarimiz. Xo'p, aka xonimiz mana mashinani yuvib, tarab, chiroyli qilib o'tdilar. Aka, Nexia 2 sizdanmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yil necha bo'lsa ekan mashinamizda? 2010 ishlab chiqarilgan yana bir Nexia 2 avtomashinamiz. Oq svetda chiroyli turgan Nexia 2 avtomashinamiz. O'zlar ko'rib o'tyapsizlar, mashinamiz holati yaxshi. O'zini 4 ta rodnoy bo'lon avtomashinamiz. Xo'p, sizlarga yana ma'lumot olib beraman hozir. Dons motorli akkumulyator. Propan gazmi, aka? Kraskamiz qanday, aka? Top toza kraskamiz, ha? Probek qancha bo'lsa ekan, akajon? 55 ming halol yurgan, aka. Aka, tirikchilikmi? Yo, egalaridanmi? Tirikchilik ekan o'rmoqchilarimiz. 2010 ishlab chiqarilgan 55 probek ekan. Kraska toza dedilar. Dons motorli propan gaz avtomashinamiz. Aka, qancha so'rayapsiz? 57 so'rayapsiz, ha? 50 atrofida savdomiz bitadimi, aka? 50 ga bitmaydi. Qancha bilan bitadi, aka? 55 ming bitadi savdomiz, ha? Variantlarimiz ham bormi? Vikup, barter. Bo'ladi, hammasini qilib beramiz. 50% to'lov qilsin-da, vikup olaversin. Bitta telefon nomerini qoldiringlar, akajon. 88lik 228 17 17, ha? Ismingizni ham aytaveringlar, akajon. Jonibek aka, telefon qilib Nexia 2 haqida ma'lumot olishingiz mumkin. 2010 ishlab chiqarilgan 55 ming probek ekan. 55 ming bilan savdomiz bitadi dedilar. Vikup variantimiz ham bor. Akajon, savdoni bersin. Mayli, aka, barakasini bersin. Xo'p, yana siyomkalarimiz davom ettiramiz albatta. Hozir bu Nexia'mizga ma'lumotni olib beraman. Akajon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nexia'miz yili necha bo'lsa ekan? 2016. 2016, probek qancha? 23. O'rmoqchilarimiz, 2010 ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinamiz 23 ming probek deyaptilar. Ona o'rmoqchilarimiz, oq svetda turgan, chiroyli turgan Nexia 2 avtomashinamiz.
Hozir sizlarga ma'lumot olib beraman. Mashinamiz yuvib tarab chiqilmagan. Akajon tirikchilikmi yo egalaridanmi? O'zingizdan ha? Assalomu alaykum. Probekt 23 ming desa? 2006 yili. 5 tal kerakmi mexanika? Pozitsiya necha aka? 1. Pozitsiya 1. Qancha so'rayapsiz? 60. 60 so'rayapsizmi? Bozor savdo qilishmi, yo'qmi? Yo'q. So'rab ketishyapti. Variantlarimiz bormi aka? Varianti. Moshin barter, vikup. Fatizni berib ustiga pul bersin. Bo'lmaydi, faqat naqd. Naqdga qancha bitadi savdomiz? 64. 63 atrofida bitadi, to'g'rimi? Yaxshi, bitta telefon nomerini qoldiraylik aka. 99. 99lik. 257 06 44. Ismingizni ham aytavering. Firdavs aka telefon qilib, Nexia haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Dokumentda muammo bo'lmaydi. Yo'q, pulni shunday sanaydi. Dokumentni olaversin. Aka savdoni bersin. Metangaz bor ekan. Obnoslarimiz, sizlar eshitibsizlar, 2016 ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomobil 23 probeg ekan. 64, 63 atrofida savdomiz bitadi albatta. Savdoni bersin akajon, barakasini bersin. Assalomu alaykum. Aka Nexiamiz yil necha bo'lsa ekan? Yil necha bo'lsa ekan? 2008 ishlab chiqarilgan obrazlarimiz, Nexia yana bir 2 avtomashinamiz. Metal svitda avtomashinamiz, 4ta balonimiz normal holatga turibdi. Arqalar balonimiz tonirovka. Aka probekt qancha mashinamizda? 7. 7 kirib yurgan. 2 kirib yurgan. Halol yurgani. 2008 yili. Akkumulyator yangi. Lyuks konditsioner. Hamma ishlaydi, dons motorli. Qancha so'rayapsiz aka? Qancha so'rayapsiz? 52. 52 so'rayapsiz, ha? Bozor savdo qilishdimi? 46,5 pul bermadi. Bermadiz-a 46,5 ming. Kuningiz qancha aka? 50 atrofida. 50 atrofida savdomiz bitadi, ha? Variantlarimiz ham bormi? Yo'q. Moshin barter, vikup. Yo'q, yo'qanaqa. Yo'q, ha? Faqat naqd pul 50 atrofida bitadi, to'g'rimi? Aka, telefon nomerini qoldiramizmi? Ayting qani? 93lik. 462. 0391. 0391, ha? Ismingizni ham aytavering. Shuhrat aka, telefon qilib, Nexia haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Aka, kraskamiz qanday? Bitta kirillarimizda kraska bor, o'sha kirillarimiz qolgan joy tozda. Yaxshi, kraska chiqsa pulni o'tib beramiz. Dokumentda muammo bo'lmaydi. Yo'q. Yaxshi. Obnoslarimiz, qolgan ma'lumot telefon qilib olishingiz mumkin akamizga. Mashinamiz salon holatlarimiz yaxshi holatga turibdi, sizlar ko'rib turibsizlar. Chexol poylar hammasi qimmatda qilingan, sizlarga bir ko'rsatib o'taman. Ana obnoslarimiz. Pult bor. Ana sizlar ko'rib turibsizlar, pultimiz bor. Mashinamiz xullas zo'r, metangaz bor, ma'lum sifatlardan o'rnatilgan barimiz bor. Qolgan ma'lumot telefon qilib olishingiz mumkin. 2008 ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinamiz 240 probeg ekan. Shumkamiz yo'q. Aka, savdoni bersin, barakasini bersin. Xo'p, syomkalarimizni ham davom ettiramiz albatta. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sertifikatingizmi? Aka, mashinamiz yil necha bo'lsa ekan? 2009. Probeg qancha aka? 230 probek. Aka, tirikchilikmi egalaridanmi? Dehqonchilik. 4ta bolon yangi qo'ygan ekansiz. Obrazlarimiz mana sizlar eshitibsizlar, egalaridan 2009 ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinamiz. Delfin rangli avtomashinamiz, holati chiroyli holga turib, 4ta bolonimiz ham yangi. Aka, metangaz bormi? Metanimiz bor, ha? Matoxonani ko'rsataylikqan, keyin orqa bagajdan ko'rsatamiz, nima deysiz? Qani yo, bismillahir rahmanir rahim. Mana matoxonamiz, obnoslarimiz, mashinamiz yaxshi holatga turib, sizlar ko'rganlarda mana matoxonamiz. Dugalar o'rnatilgan, zapravka joyimiz. Reduktor. Aka, antifrizmi, suvmi? Antifriz. Antifriz, ha? Akkumulyator yangi qo'ygan ekansiz. Motor xatoylar qanday aka? Hammasi chotki, moy yemaydi. Yaxshi. Aka, qancha so'rayapsiz? 45 so'rayapsiz, ha? Kelishib beramiz yana. Yaxshi, obnoslarimiz 200-300 ming yurgan Nexia 2 avtomashinamiz. Mashinamiz yonlarda gul ko'targan joylarimiz yo'q. Xo'p, qani bitta salon ko'rsatib o'tsak obnoslarimiz. Xo'p, mana salon holatimiz yaxshi holatga turibdi, sizlar ko'rib o'tganlaringizda. Bu qirilmagan, bu shira. Afsiya qismimiz chexol poliklar qilingan. Mexanika, 5 tal korobka, barimiz bor. Sizlarga hozir telefon nomerini olib beraman akamizdan. Aka, shunga qilinmagan ekan, ha? Bagaj o'lchaymi? Bitta bagaj o'rnatib ko'rsatib beramiz, keyin telefon nomerini berasiz aka.
2009 yılında yılına. Aga savdomiz qancha bilan bitadi? Metan gaz bor. Endi tagi qismi o'zining ochilmayapti, mana rezin qattiqlik qilyapti. Zapaska damkraz bo'lishi hammasi beramiz. Bor ha? Savdomiz qancha bilan bitadi aka? 45 so'm yopsiz, to'g'rimi? 45 so'm emas. Barobar 40 bo'lsa beraman-da. 40 ga beramiz. Aka variant ham qilib beramizmi? Yo'q, variant. Variant. Mashin bar tergacha. Yo'q, variant. Pulni yetmagan ozgina kutsa nima qilamiz? Buraya geçe kutamız ha, bir 20 milyon, 25 milyon pulu borbiye yap, 25 milyonla buraya geçe kutamız ha. Eğer telefon numarayı kaldırayalık? 91'lik. 339. 85. Ha, ismi zahmet veriyor ki? Dilmurod. Dilmurod'a telefon kılıp, koyan malumat oluşun gizli mümkün. 2009 işler çıkarılın, 200-300 probek. Metan gazımız bor, 4 tabulanımız yenge. 40 milyonla savdanı biter diyordu. Laka savdanı versin. Hayır. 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 Xo'p, yana suyamkalarimiz davom ettiramiz albatta. Aka assalomu alaykum. Akajon assalomu alaykum. Nexia'mizni yili nechchi? 2007. 2007-da? O'rnatishlarimiz mana Nexia birlarning 2007-si. Oq suyuqda turibdi mashinamiz. O'zimiz yerda gul ko'targan joyimiz bor ekan mashinamizda. 4 ta bulonimiz yangi. Xo'p, sizlarga ma'lumot yana olib beraman. Yon qismi, orqa qismini ko'rinishlarini ko'rsatib o'tdim. O'zgun shillarimiz, ulgutong joylarimiz bor ekan past qismlarimizda, lekin kraska tegmaganligi uchun tegmaganlar. Xo'p, akkumulyator, son strambler. Metan gazimiz bor. Sizlarga hozir akadan ma'lumot olib beraman qolgan. Akajon, probek qancha mashinamizda? 3 million bir. Bir kurug yubildi. O'rmaslarni mana o'zlar ko'rib o'tasizlar. Bir kurug halol yurgan aka. Orqa qaytarish oldinga naqilish yo'q. Aka tirikchilikmi, dehqonchilikmi? Yo'q, dehqonchilik. Dehqonchilik ha mashinamiz. Qancha so'rayapsiz? 50 so'rayapsiz. Kelishsa beramiz yana. Variantlarimiz ham bormi aka? Variant bo'lishi mumkin bor. 15 ga 21 gacha kutamiz, ha? Yaxshi. Dagmo tomonmi bo'lmaydi? Bir telefon nomer bering qana aka? 91lik. 649. 95-05 ha? Ismingizni ham aytavering. Shokir aka, telefon qilib qo'ygan ma'lumot olishingiz mumkin. Aka kraskamiz qanday? Ana shu eshikda. Bitta shu eshikdimizda bu. Tashqarisi. Qolgan joyi butmi? Orqa qoldilar butun. Metan gaz bor. Propanmi? Motor xadoyla? Zo'r kamchilik yo'q ha? Yaxshi aka, motor ochilmagan. Aka savdoni bersin. Mayli aka, xizmatda biz. O'rnatsam 2007 ishlab chiqargan, bir kun yurgan Nexia bir avtomashinamiz. Aka telefon qilib qo'ygan ma'lumot olishingiz mumkin. Xo'p, suyamkalarimiz yana davom ettiramiz albatta. Bormanglar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, charchamaysizlarmi aka? Nexia'mizni yili necha bo'lsa? Yili 2015. O, 2015 Nexia 2 avtomashinamiz mana o'zlar ko'rib o'tganlaringizda, 4 o'zining rodnoy bo'lgan avtomashinamiz. Oq suyuqda turgan Nexia 2. Nexia 2 so'ragan bo'lsalarimiz uchun mana tayyor yana bir Nexia 2 avtomashinamiz. Yon qismi, orqa qismini ko'rsatdim. Aka kraskamiz qanday bo'lsa ekan? Bitta orqa kirlomiz bu. Qolgan joyi butun. Top-toza. O'zini to'rttiradigan bo'ladimi? Bitta motorxona ham ochaylik, aka ko'rsatayman. Pultimiz bor ekan. Mejigar pult. 2015 Nexia turiga olmoqchilarimiz uchun yana bir bor sizlar to'liq ko'rsatib o'taman. Mana dons motorli ekan. Metan gaz bor. Zafraka joyimiz. Reduktor, antifriz ekan, akkumulyator, lyuks konditsioner. Aka hammasi ishlaydi, ha? Konditsioner ham ishlaydi, hammasi, ha? Chotki. Kerasi bitta kirlomizda bu. Probekt qancha aka? 2 kirib yurgan, 2005 ishlab chiqargan Nexia 2 avtomashinamiz. Yuza qismlari yaxshi holatda turibdi avtomashinamizda. Shumka yo'q ekan. Shumkasi yo'q. Mana salonimiz. Hammasi yaxshi holatda turibdi. Aka qancha so'rayapsiz mashinani? 62 so'rayapsiz, ha? Savdo qilishdimi aka? Yo'q. Savdo qilishmabdi. Qancha bilan savdo? 55-54 atrofida bitadimi savdomiz? Yo'q, yo'q. Ozgina qo'shsa bitadi, ha? Variant ham qilib beramizmi aka? Yo'q. Faqat naqd pulga. Yaxshi. Aka bu telefon nomerni bering. 90lik. 501-31-22. 501-31-22, ha? Ismingizni ham aytavering. Nurali aka telefon qilib, Nexia 2 haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Akajon savdoni bersin, barakasini bersin. Xo'p, suyamkalarimiz yana davom ettiramiz. Mashinamiz ham yoniq ekan. Yo'q, yoniq emas ekan, so'raymiz.
Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nexia'mız yılı neçimiz ekan? 2015. 2015 ha? Probek qancha? 98 000. Tamatxona ko'rsatamiz mı? Onlaşlarımız 2015 ishlab chiqarilgan 98 probek ha? Kraskamız qanday ekan? Tozda kraska. Kraska tozda. 4 ta bo'lgan yangi qo'ygansiz. Yangi. To'g'rimi? Dehqonchilikmi yoki tirikchilikmi aka? Ikkalasi ham ha? Ha, yaxshi akajon. Metan gazimiz bor ekan. Zapaska, damkrat, balon kulichlarchi. Hammasi bu beramiz. Kamchiligi yo'q. Yaxshi. Aka qancha sürüyorsun mashinani? 65 sürüyorsunuz. Bozor savdo qilishdimi? Savdo bilyapman. Sürib ketishopdi. Shu yerda ozgina xasta joyimiz bor ekan bu fermamizda. Aka qancha bilan savdomiz bitadi? Kelishamiz. Kelishamiz, va telefon qilishaversan. Variantdan qilib beramizmi? Variant kamcha bo'lmaydi. Boshim bartergacha. Ya barteram pul kerak. Faqat naqd pul. Qancha bilan bitadi naqd pul? Aka ayting bir 55 atrof telefon qilishsinmi? Qanchaga telefon qilishsan? 62 atrofda bitadi, ha? Sons gibrid ekanda. Metan gazimiz bor. Akkumulyator yangi qo'ygansiz. Motor qadoylanmas zo'r. Yaxshi, aka bir telefon nomerini qoldiraylik qani. 93lik. 311. 96 86-yu? 86. 86, ha? Ismingizni nima aytyoring? Aslidir. Aslidirga telefon qilib, Nexia'ga qadar ma'lumot olishingiz mumkin. 62, 61 atrofda savdo bitadi, to'g'rimi? Yaxshi, qolgan ma'lumotlarni telefon qilib olishingiz mumkin. Akajon, savdoni bersin. Dokument tomonmi bo'lmaydi? Pul shuna sanaydi? Bemalol. Mayli akajon, sog' bo'linglar. Xo'p, yana syomkalarni davom ettiramiz albatta. Akajon, assalomu alaykum. Mashinamiz yil nechchi? 2009. 2009-a probek qancha bo'lsa? 2004. 2004-kan, ha? Qancha so'rayapsiz? 50 deb. 2009 ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinamiz, 2 yildan o'zga ozgina o'tgan probektimiz. Shampan svet avtomashinamiz. Polonlarimiz yaxshi ola. Diskret chiroq kalpalarini to'qilgan yo'natilgan avtomashinamizga. Sizlarga. Aka, dons motorim sons gibridmi? Dons motorlar, metan gazimiz bor. 2 yildan o'tgan probek, ha? Qancha so'rayapsiz aka? İlik sürüyorsunuz. Kilisi bir amız. Tarbiyede oğlanlarımız, aşkı kısımlarımız, hamması yakışı. Mekanik'e 5 tane korupka, barımız bor. Çekor poliyle. Kılıngan amaz ha. Hakkı trikçiliğim yok, egelerden mi? Egelerden. Egelerden ha. Kancamla savdoğumuz bir tane hakkı? Yarım, uzun yarım, varantan bir amız. Varantan bir amız. 50, 50. Yakışı. Hakkı bu telefonu beni koldur elik? 94'lik. 256. 57, 97. 57, 97 ha. İsminizi ne Shohroqga telefon qilib, qolgan ma'lumot olishingiz mumkin. Aka, dokumentlar qanday qilamiz? O'zingiz nima xohlasa, o'ziga ishongan qila olasiz. Dokument tomonmi bo'lmaydi. Akajon, savdoni bersan. Telefonlashamiz aka qolganda. Xo'p, qolgan ma'lumotlar telefon qila olishingiz mumkin. 2009 ishlab chiqarilgan, 2 yildan ziyodroq yurgan Nexia 2 avtomashinamiz. Siyomkalarımız yana devam ettiramız albatta. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Aka, kobaltimiz yil necha bo'lsa ekan? 2020. Probek qancha? 7900 halol yurgani. 4 ta bilan qo'ygan ekansiz, o'zingiz radnoymi? O'zingiz radnoy. Deskada chirkaplarimizni to'qilgan. Pozitsiya necha ekan? 2 pozitsiya 2020 ishlab chiqarilgan 7900 yurgan kobalt avtomashinamiz, oq svetda. Metan gaz, propan. Toza benzin. Yaxshi. Aka, qancha so'rayapsiz mashinani? 100 deb kelishdi beramiz. Qancha bilan savdoni bitadi aka? Akanchatini bo'ladigani. 97 deb so'rayveraman. 97 deb beramiz. 94 telefon qilishsin. Yo'q. 95. Yo'q. Oxir 97 da. Aka, variantdan qilib beramizmi? Yo'q, variant yo'q. Mashin barter, bekup 50 kunlik. Ozgina kutamiz pul yetmasa. Yo'q, undan aka qiladi. Mana misol uchun 80 million puli bor, 15 millionni yig'a olaman deydi. Faqat naq. Telefon nomerini qoldiraylik aka. 94lik. 94lik. 479. 479. 00. Ha? 08. 00 08 ha. Ismingizni nima aytyoring? Bekzod. Bekzod aka, telefon qilib, ko'pdan ma'lumot olishingiz mumkin. Aka, dokumentlar qanday qilib beramiz? Dokumentda. Dokument xohlagan afarmilar. Dokumentda muammo bo'lmaydi. Yaxshi. Qolgan ma'lumot telefon qilib olishingiz kerak, to'g'rimi? Mayli akalar, obnaslarimiz savdoni bersin aka. Telefon qilib 2020 kobaldagi ma'lumot olishingiz mumkin. 7900 probek, 97 million naqd pulingiz bo'lsa, avtomashina xarid qilishingiz mumkin. Ikkinchi pozitsiya avtomashinamiz toza benzinda. Aka, savdoni bersin.
Assalomu alaykum, yaxshimisizlar akalar? Nexiyamiz yil nechi bo'lsa ekan? Xo'p, egalar, sal chaqchaq qilib turgan mashinani. Sizlarga darsini davom ettiramiz mashinamizda. Aka, Nexia 300 danmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yil nechi bo'lsa ekan? 2018 ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomashinamiz, taksi yuraman degan obrazlarimiz uchun mana tayyor taksiga Nexia 3 avtomashinamiz. Aka, probek qancha? 7. 1 kun o'tgan o'zgina. Yaxshi, aka, qayerga qatnagansiz? Shaharcha qatnagansiz, ha? Litsenziyamiz bormi? Bor. Qancha muddatda bor aka? 2 yil litsenziyamiz bor. Yaxshi, obrazlarimiz o'zlari eshitibsizlar. 2 yil litsenziyamiz bor deyaptilar. Aka, qancha so'rayapsiz mashinani? 15 milyon beradi, 15 milyon kreditini to'laydi. To'g'rimi? Bir 55 berib kredit to'lasachi. Telefonlasak, bermasak qilamiz, ha, kelishda beramiz, ovlashlarimiz. Sizlar eshitibsizlar, 55 milyon berib ham kredit to'lasa ham bo'ladi degan ma'lumot o'zingizga beryaptilar. Mana video registratsiyamiz ham bor, mana sizlar ko'rib o'tganlaringizdek, mashinamiz holati yaxshi. Aka, o'tiring. Sizlarga salom ko'rsatib, tin telefon nomerini olib beraman albatta. Asl rangi oq svetda bo'lgan avtomashinamizni sizlar ko'rib o'tibsizlar. Aga sarı qilgandan keyin kraska bo'lgan joylar bo'lmaymi? Radnoy hamma joyi. Udar aralari yo'q. Audio simamizdan mana o'zingiz ko'rib turibsizlar, monitorlik qilingan, o'rnatilgan boshqa. 4 chambaraylik video registrator. Aga, bular tegmaymiz, hech narsaga. Uylab ko'ramiz. Hammasi gaplashamiz telefon orqali. Chexol poliglar hammasi qilingan avtomashinamizga. Airbag bor, metanimiz bor. Bar taksi yurganing metan bo'ladi avtomashinamizda. Bitta telefon nomer qoldiraylar aka. 93lik 145-06-06 ha? Mashina nomering 06 olgan ekansizda. Yaxshi aka, ismingizni ham aytavering. Jonabek ismim. Jonabekga telefon qilib, Nexia'ga ikki haqida ma'lumot olishingiz mumkin. 55 mingdan shtir sanasida 15 kredit to'lab mashina xarid qilishingiz mumkin. To'g'rimi? Akajon, savdoni bersan. Yo'q, shu holatda shu havodan savdoni beramiz. Mayli akajon. O'tib ketadi. Xo'p, yana suyamkalarimiz albatta davom ettiramiz. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Salom, salom. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Aka, mashinamiz yil nechi bo'lsa ekan? 2016. Probekt qancha? 78 halol yurgan. Kraskamiz qanday? Toza, top-toza. Obrazlarimiz 2016 chiqarilgan 75 probeklik Nexia 2 avtomashinamiz, mokra svetda 4 o'zining radnoy bo'lganda avtomashinamiz. Diskada chiroy kalpalarimiz to'qilgan mashinamizga. Samarqand avtomashinasi. Xo'p, sizlarga yana ma'lumot olib berishga harakat qilaman. Yon qismlarda ko'rsatib o'tamman. Mashinamizda hech qayerda 40 joy ham yo'q daraja. Aka, benzinmi deyman toza? Toza benzinda yurgan avtomashinamiz. Sizlar ko'rasiz, Sons gibrid, to'g'rimi? Lyuks konsener. Akkumulyator yangi qo'ygansiz. Motor hadoyingiz zo'r. Qancha so'rayapsizlar? 18 so'ralyapti. Yana kelishda beramiz. Bu narsalarni sizlar eshitibsizlar. Mashinamiz shunga yo'q. Xo'p, salon holatiga keladigan bo'lsak, sizlarga hozir ko'rsataman. Afishka qismimiz tinna holatga turibdi. Chexol o'ziniki, polik o'ziniki, faqat rezin poligimizda sangan. Afishka holatlarimiz hammasi zo'r holatga turibdi avtomashinamiz. Yaxshi. Aka, savdomiz qancha bilan bitadi? Ha, bo'ladigan vaqt telefon qilish uchun sizga telefon qilish uchun ayting, qancha bilan bitadi? 60 ga telefon qilishsizmi? Yo'q. 60 ga telefon qilish, 65, 64 atrofida telefon qilishaversin. To'g'rimi? Bitta telefon nomerini qoldiraylar aka. 99lik 943 74 ha? Ismingizni ham aytavering aka. Murod. Murod aka, telefon qilib qolgan ma'lumot olishingiz mumkin. Aka, dokumentda muammo bo'lmaydi. Pulni sanaydi, ammo shu chiroyli bo'ladi. Yaxshi, obrazlar. Variant ham bormi aka? Faqat naqd pul, mashina barter ham yo'q. Nima desak ajon? Variant 100% farqi yo'q, pulni beramiz. Vikib qilib beramiz 50 kelik, to'g'rimi? Obrazlarni 50 kelik vikifan qila olishingiz mumkin. Mana masalan uchun 70 million savdo qilib olsangiz mashinani 305 million berasiz. Qolgan 305ini vikif qila olishingiz mumkin. Aka, savdoni bersin. Gap yo'q akajon, barakasini bersin. Xo'p, sizlar. Xo'p. Obrazlarimiz mana akaxon takliflar binoan yana bitta mashinani syomka qilib berdilar. Albatta keldim yonlarga, sizlarga ma'lumot olib beraman. 2008 ishlab chiqargan, to'g'rimi? 2008. 4 ta bo'lgan yangi. Yangi. Kraskamiz qanday? Bormi aka kraskamiz? Bor. Yon boshladi. Mana shu yon boshladi.
Katta-katta kimdi 50 deb hisoblavermaydi 50. 50 50 krasyamiz bor. Arqa oldilar butun. To'g'rimi? Ustidan kelib bemalol ko'rsataversin. Yangi, mana o'ziniki o'zatdan. Qolgan hamma joylar o'ziniki. Har bagaj, oldin kapotchi. Oldin kapot ham o'ziniki. Hammasi o'ziniki. Arqa bufer. Kraskani bunday suykagan. Ha. Bu qo'l bola qilib. U ustaga ham kirmagan. Video registrator ham bor ekan. Ha, video registrator bor. Probekt qancha aka? Probek 165. Halol yurganmi yo orqaga qaytarilganmi aka? To'g'risini aytavering. Kerak, yo'q narsalar. Diskada qalpalarimiz yo'q ekan. Olmaslar bizlar ko'rib o'tganlar 50% kraskamiz bor deb 2008 ishlab chiqarilgan deb turibsiz. Ko'rib o'tganlarga mana salohiyatni ham tiza bir taqdim etaman albatta. Xo'p, bo'lmasalarimiz mana o'zlar yon eshikni qismlarini ko'rsatib o'tamanmi? Ozon seriyan Zangiotaga joyimiz bor ekan. Xo'p, obrazlarimiz mana yo bismillah audio sistemamiz o'rnatilgan boshqa. Kalit yo'q ekan. Mexanika 5 tal korobka. Chexol poli hammasi qilingan mashina barimiz bor. Video registratorni olib qo'ygan ekanlar. Mejikal pul bor ekan. Aka pulni ham beramiz. Pultda. Qana ko'radigan shu holatda beramiz. Shumga qilingan 100%. Bitta matoxona ko'rsatamiz, nima deysiz? Davay. Hozir boraman yerda. Ertaga boraman. Ye, bugun degan. Xo'p. Mana oblaslarimiz sons gibrid ekan. Metan gaz bor. Reduktor, akkumulyator. Konsener ham ishlaydi aka. Konsener ham ishlaydi deyaptilar. Motor xodamingiz yo'q. Hamma chot kamchilik yo'q, faqat mashinani minish kerak ekan. Faqat minish kerak. Aka, qancha so'rayapsiz? 42 million deyapman, kelishtirib beraman. Kelishtirib beramiz, variantimiz chi, variant. Variant ham qilaman mayli. Variant qanday qilib beramiz? 50 kg yukib qilamizmi? Unday qilsa ham bo'ladi. Unday qilsa mashina barter bor. Ha. Bor. Bir 300 millionni bir 15 millionni, 10 millionni bir kutamiz ham. Ha. To'g'rimi? Ha, mayli. Dokumentda muammo bo'lmaydi. Muammo bo'lmaydi. Shunday olaman o'zimning nomimda. Shunday olaman, shunday almashtirib beraman. Telefon nomer qoldiray aka. Telefon nomer 93lik 93lik 703 7244 7244 ha ismingizni ham aytavering Qalandar aka Qalandardagi telefon qilib Nexia 2 haqida ma'lumot olishingiz mumkin 50 50 kraskamiz bu 50 yillik Vikman bo'ladi to'g'rimi Vikman bo'ladi 2008 yili probekt qancha desiz aka probekt 165 yurgan halol yurgan motor xodamingiz yo'q mejikar pul bor audio sistemamiz yaxshi o'rnatilgan 4 ta bo'lgan yangi qolgan ma'lumotdan telefon qilib olishingiz mumkin to'g'rimi aka aka salomat bo'ling Xo'p, do'stlarimiz, yana bir Nexia 2 avtomashinamiz 2014 dizaynini. Ha, akajon. 2014 ishlab chiqarilgan 4 ta bolonimiz Narmanni. Yaxshi deb bilmayman, anchagina yursa bo'ladi lekin. Oq suyutda Samarqand avtomashinasi aka. To'g'rimi, Samarqandnikimi? Ha. Kraskamiz qanday bo'lsa ekan aka? O'zining radni kraskasi. Petnor restoklarimiz bormi yo'qmi? Top toza, to'g'rimi? Toza. Aka, egalardan tirikchilikmi? Egalardan tirikchilik, egalardan. Egalardan. Yaxshi. Qancha so'rayapsiz aka mashinani? Yo'q, qancha so'rayapsizlar narxini? 65 so'rayapsizla kelishib beramiz yana. Omlaslarimiz ular ishlatib 2014 ishlab chiqarilgan probekt qancha bo'lsa? 93 ming yurgan probekti. Sons gibrid. Akkumulyator yangi. Antrisdan suvdami aka? Antris qilgansiz. Metan gazimiz bor. Zapravka joyimiz reduktor, hammasi chotki, motor xodamingiz yo'q. Yaxshi aka, variant qilib beramiz mashinani. Yo'q, faqat naqd pulga. Variant yo'q, mashina barter, vikup bir 50 million berib, 15 million ozgina kuch variant qilib beramiz, to'g'rimi? Ozgina pulini yiqqancha mashina xuflab kelinadi. Yaxshi, bitta salon ko'rsataman, keyin telefon nomerni qoldirasiz aka. Kraskamiz toza dedilar. 2000 deb ishlab chiqarilgan 93 ming halol yurgan ekan oblaslarimiz. Mashinamiz shumka ham bor ekan, sizlar ko'ryapsizmi? Mana shu mashinamiz shumka bor. Shumga qilingan. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, mana salon holatimiz. Salonimiz ham yaxshi holatga turibdi, sizlar ko'rib turgan audio sistemamiz, mexanika. Supravit ko'rsatib o'tamiz oblaslarimizga, nima dedingiz? Mana olmaslarimiz 93 ming. Aka savdomiz qancha bilan bitadi? Kelishamiz savdoni. 65 so'rayapsiz, bari kelishamiz, to'g'rimi? Variantimiz yo'q. Bitta telefon nomer qoldiramizmi aka? Qoldiramiz. Ayting qani? 99 lik. 751. 1474. 1474, ha? Ismingizni ham aytavering. Maqsud. Ha, Maqsudga telefon qilib qo'ygan ma'lumotlar olishingiz mumkin. Aka, dokumentlarni qanday qilib beramiz? Dokumentlarni. Dokumentlar top toz dokumentlar. Pulni shuna sanaydi, dokument qilaversin. Xohlagan dokumentni qilib beramiz. Dokumentda muammo bo'lmaydi. Variant yo'q, faqat naqd pul, ha? Yaxshi. Qolgan ma'lumotlarni akadan telefon qilib olishingiz mumkin. Oblaslarimiz 65 so'ralot mashinamiz, shumkamiz bor. Pul yo'q. Mashina toza. Mashina top toza. Tayyor yemagan. Tayyor yemagan. Kraskami radnoy. Radnoy kraska. Mana bagajxonamiz, to'g'rimi? Metan. Metan gazimiz 100 talik, 90 talikmi aka?
80 talik. Mana, bir tanamız. Zapaska, Tankrat bulan kılıç, Hamas bor. Yaxshi, qolgan ma'lumot telefon qilib olishingiz mumkin obrazlarimiz 2014 yilda. 93 probek. Telefon qilib bemalol har qilishingiz mumkin obrazlarimiz.